Aytgancha, haligi stomatolog qizni ismi nima edi? Yulduz. Ha. Uni ismi Yulduz. Va u stomatolog emas. Sensiz Sizni sevaman. o'tadi. Kim u Guli? Sensiz. Guli. Buydirma. Orzular endi yolg'iz. Yulduz. Yig'laydi Guli? yurak unsiz. Qayg'ular go'yo. Meni ko'nglim kimdaligi esa hammaga ma'lum. Qiyin menga Sizni fikringizni sevgisiz. bilish qoldi, xolos. Qanday unutay? Hammadan kechib men.